Assalomu alaykum, Surxon sport kanalining ashaddiy muxlislari. Mana biz bugun Samarqand viloyatiga keldik. Juda katta kurash bo'lyapti. Mana 2021-yil, chistamiz adashmasam 23-avgust bugun. Xudo xolasi chiroyli videosini chiqaramiz. Mana zotlarimizni bitta qilib sizlarga ko'rsatib o'tamiz mana. Albatta bittadan like bosib qo'yamiz. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz mana. Olaylar mana lavay ulyapti, bolalar kelmayapti. Mana birovla boshlandi yo'q, teng-teng ikki. Shuncha masofa bosib kelyapti, bir tarayillikdan kurashtiramiz bolalarni. Mana otlarimiz. Nima? Arra yomondan chiqamiz deb chechin. Bobimni, arra xona bolalar keldik. Kurashimiz boshlandi do'stlar. Mana bolalar bo'yicha murabbiy bo'ladi o'zi yerga qaratib turdi. Xudo xolasa juda katta kurash bo'ladi. Albatta bizni kuzatishda davom etinglar, mana zotlarimiz, qo'ylarimiz. Samarqand viloyati. Mana zotlarimiz. Otlarimiz mana. 10 ta ho'kiz qo'yilgan mana. O'rtoqlar, ko'ruvchisizlar, yoshlarimiz ko'p, yoshlarimiz kelajak. Katta polvon, polvon, kichik polvon, polvon. Mayli gardan mo'qib bosilsin. Faqat to'g'richini topsa qilingizlar. Qizlar ko'p. Shoshilmanglar. O'ynamasiz ketdi-ku. Chiqar qizlar ko'p. Chiqar qizlarni ber mana qizimizga. Bormi mana qizimizga? O'ylaymiz chekildi. Bormi talabgorlar? Sirma.